Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sadaka ediyoruz, Washington'da sözdeyimiz. Bugünkü islağa 2024 yıl 4. ayının 13. günü vatandaş haftaga şembe. Bugünkü vaziyetimiz Türkistilay sözüge leksiya ve muhakemede şundaq dedik. İran aradak 24 saat içinde İsrail'e hücum qilishi mümkün yoki hücum qiladi degan edik. Bugünkü haberlerde hazır İran o'zi emas, onun go'moshchisi Livandagi Hezbollah Parti hazır İsrail'in janubiy ve shimoliga 50 dana raketa qo'yib berdi. Bu 50 dana raketaning hammasi qaraganda İsrail'in devlet müdafiasiga ait raketa sistemisi, qo'g'dinish sistemisi qaraganda bu raketalarning hücum qilib kelgan raketalarning hammasini to'sib qoldi vatandoshim. Endi bugun sizlarga yana shunga munosabatlik bir xabarlar demasan, izchil davomli kelayotgan xabarlar bo'yicha leksiya va muhokama olib boramiz. Esinglarda bo'lsin vatandoshim, hozirgi dunyoda Tayvan bo'g'ozi yoki Filippin Janubiy dengiz, Yevropa, Ukraina meselesi, ondan keyin İsrail'e Hamas meselesi. Aynı çağda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden shundaq degan edi vatandosh. Mabodo Ukraina bu urushda mag'lub bo'lsa, butun Yevropa qo'ldan ketadi. Mabodo Hamas İsrail'e urushida İsrail'e g'alaba qilinmay Hamas g'alaba qiladigan bo'lsa, O'rta Osiyo hijab kiydi yoki hijab tortadi. Agar Janubiy dengiz va yoki Tayvan bo'g'ozida mag'lub bo'ladigan ish bo'lsa, Xitoy Kompartiyasi yoki Ulug' okean qo'ldan ketadi degan edi vatandosh. Hozir 3 nuqtada vaziyat. Tayvan bo'g'ozi, O'rta Sharq, Ukraina. Hozir bu vaziyat bir-biriga giralishib ketgan ahvolda davomlashyapti. Buni da oldirab qolgan davlat, davlatlar ichida oldirab qolgan davlat Cumhur Kompartiyasining davlatidir. Yoki Cumhur Kompartiyasi hukumatidir. Esinglarda var 4. ayning 8. kuni Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov tuyuqsizda Beijingda paydo bo'ldi. Shu chog'da Amerika Qo'shma Shtatlari Moliya ministri Janet Yellen ham Beijingda edi. Xizmatlarni oxirlashtirib, vatani Amerikaga qaytmagan edi. Shu vaqtga bo'ldi so'zlarda, katta so'zlarda, yoki Jungo matbuoti tuzuk xabar bermadi, yoki chet eldagi Xitoy tilli matbuotlardan tuzuk xabar chiqmadi. Faqat bir xabar keldi. Bu xabar intayin nozuk. Mencha aytganda intayin nozuk vatandosh. Qanday nozuk desangiz, bu qatim Rossiya Federatsiyasining Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bir og'iz gapni qizg'aldi. Masalan, Jungo Rossiya birlashib Yevro-Osiyo suhbatini boshlaydi va Yevro-Osiyo bexatarligini qo'g'daydi degan gap. Men bu gapning yoki bu tematik mavzuni bunda qo'yilishiga ishonmayman. Bu yerdagi Yevro-Osiyo tagi-takni aytsangiz, Yevro-Osiyoning markazida turgan 1.690.000 kvadrat kilometr 57-55 yillardagi o'rta maktab o'qishligida Uyg'uristonning Yevro-Osiyoning markazi turadigan Uyg'uristonning taqdiriga munosabatli suhbatning boshlanganligidan derak beradi deb hukm qilaman vatandoshim. Chunki bu yerda Yevro-Osiyo masalasida Rossiya bilan Xitoyning hech qanday munosabat aloqador demasi yo'q.
Biyada tehdit his kılıvatkan Rusya, tehdit his kılıvatkan Cungo pakatlı Uyguristan meselesidir. Şunu bu söhbet kanda davamlaşıdı, kandak izcillişidi, kandak jariyallışıdı aldığımızı görümüz. Kızıkarlık bir tarafı şu ki bunu Rusya Federasyası'nın Taşkı İşler Ministri Sergey Lavrov oturup koydu ve Moskova matbuatları. Meseleni şunda eğizge aldı. Lekin Xitay taraftan ne ki Taşkı İşler Ministri Wang Yi, ne ki Xitay matbuatları bu doğruda zuvan sürmedi. Ya ki bir cümle undaq eğizge almadı ve ya ki iki cümlede bundaq red kılmadı. Cümle durdu vatandaş. Endi bunun yana bir tarafı Prezident Vladimir Putin'in 5. ayda Cungo'nu ziyaret kılışıga yol tüzlendi. Bu gepler adatki diplomatiya sahasındaki gepler. Hazır 4. ayga bugün 13, yana 17 günden keyin 5. ay keldi. Qani Rusya Federasyası Prezidenti Vladimir Putin devlet ziyaretinde bulundu. Devlet işleri ziyaretinde bulundu. İsminizde basın vatandaş. Bu katim Cungo'da devlet işleri ziyaretinde bulundu. Xudi Yaponiyanın veziri Fumio Kishida Amerika Qo'shma Shtatlar devlet işleri ziyaretinde bulgandak. Hazır Germaniyanın tülgün sizlarga yetkazdi cümlede Germaniya dolqulları Germaniya ovozi mi Germaniya dolqulları e'lon qilgan bir parcha xabar turgan sizlarga yetkazdik. Hozir Yaponiya, Filipin, Amerika bu üç davlat ittifoqi ve Yaponiya, Amerika Qo'shma Shtatlar birlashma bayonotidan Cungo huduqib, qo'rqib nima qilarini bilmay qoldi. Ameliyatda shunday vatandaş. Bu besim hem Cungan Xayning ishki qismida rahbarlik qatlamagan, uning ishki tashqi siyosatiga qanday ta'sir ko'rsatdi? Besim ve siyaset ve besimga uchragan siyosat. Mana bu biz buna diqqat qiladigan nuqtalar vatandaşlar. Mesela alayli TVT'da Cungo, Amerika, Yaponiya, Filipin davlat rahbarlari Cungoga qattiq signal berdi. Mavzulu xabar 4. ayının 13. gün Amerika ovozdan Xitay programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden, Filipinning prezidenti Marcos, Yaponiya veziri Fumio Kishida, bu 3 davlatning 3 nafar rahbari eğizde aytib bu qatamqi muhokamada va yoki muhokamada aytib eğizde gapni amaliyleştirib Cungo Kompartiyasi Ulu Okean yoki endi Tinch okeani rayonida ta'siri kuchini kengaytiryapti. Biz bunun qanday taqobil turamiz? Masalan, tuguni mana shu yerda vatandoshim ta'sirini kengaytirish Cungo Kompartiyasining amaliyotda kengaymichilik. Territoriya kengaymichiligi. Ve muşunu maksat kılgan aldı hazır. Endi Tinch okean rayonida Cungo'nun ta'siri kengaymichilik, ta'siri kengayotganda biz 3 davlat qaysi jihatdan konkret aldı ve qaysi jihatdan abstrakt yoki ideologiyalik muşundaq sahalarda Cungo'ga qanday taqobil turamiz? Bu ne? Hazır chet elde kishilar nima deydi? Mesela Amerika Qo'shma Shtatlari hem Yaponiya hem Filipin yuqori darajaliklar söhbeti Cungo Kompartiya hükümetiga va Cungo Kompartiya davlatiga berilgan eng qattiq signal deydi vatandoshim. Bu to'g'rida Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden yaqinda mundaq ko'rsatdi. Amerika'nın Yaponiya ve Filipin harbiy mudofaa ishlari jihatda bergan va'dasi platdak mustahkam. Mayli Filipinga bergan va'dasi, mayli Yaponiyaga bergan va'dasi Amerika Qo'shma Shtatlarining platdak mustahkam. Prezident Joe Biden yana mundaq ko'rsatdi. Janubiy dengizda Filipinning harbiy parxod, harbiy kuchiga qilingan har qanday hujum bizning o'ttirimizdagi, ya'ni 3 davlat o'ttirisidagi mudofaa shartnomasini g'idiqlaydi. Va yoki mudofaa shartnomasiga berib chaqiladi. Demak, biz o vaqtda qo'zg'alamiz.
Bu yerda Yaponiya kim, Filippin kim deb so'rab o'ltirmaymiz. Birga va'damiz bo'yicha ham o'tirib tuzilgan shartnomamiz bo'yicha tangla harakat qilamiz. Qanday jo'naqa bo'lamdi? Qabul qilg'ili bo'lamdi bu siyosatni? Albatta. Qabul qilsangiz jo'naqa qabul qilasiz. Qabul qilmasangiz bo'lmaydi. Masalan, Stanford Universiteti Sharq Osiyo tadqiqotchisi Scott Marcel mundaq ko'rsatdi. Bugun ochilgan Filippinning prezidenti Marcos, Yaponiya vaziri Fumio Kishida, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden qatorliq rahbarlar, davlat rahbarlarining yuqori darajaliklar yig'ini ochgan yig'ini bu intayin muhim yig'in, hujjatli yig'in, tarixiy yig'in deb ko'rsatdi. Scott Marcel, Stanford Universitetining tadqiqotchisi. Endi yana bir xabar. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden qattiq ogohlantirish berib bunda ko'rsatdi. Bunda qilishga bo'lmaydi. Ya'ni mavzuli xabar 4-oyning 12-kuni Amerika ovozidan Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden 4-oyning 12-kuni Ironga qattiq ogohlantirish berib, navbatda dunyo Iron Isroiliyaga hujum qiladi, o'ch oladi. Masalan, Damashqdagi bosh elchixonasi bombalangandan keyinki mushundaq vaziyatda Iron Isroiliyadan o'ch oladi. O'ch alamdı yo'q degan masala bo'yicha butun dunyo diqqat qilyapti. Bunda qilishga bo'lmaydi. Prezident Joe Biden New York shahrida bir qatimliq faoliyatda shunday ko'rsatdi. Masalan, Ironning Isroiliyaga hujum qilishi bo'lmaydi. O'rta Sharqning vaziyati keskinlashga bo'lmaydi. Bu yerda bir maydon shundoq bir dahshatli urushning portlashiga yo'l qo'yishga bo'lmaydi degan ma'noda Prezident Joe Biden shunday dediki, bunda qilishga bo'lmaydi deb ko'rsatdi. Biz Isroiliyani butun kuchimiz bilan qo'g'daymiz. Bu Prezident Joe Bidenning so'zi New Yorkda, dedi Prezident Joe Biden muxbirning savoliga javob bergandi. Biz Isroiliyani qo'llaymiz. Biz Isroiliyaga yordam berib qo'llaymiz. İran g'alaba qila olmaydi deb ko'rsatdi Prezident Joe Biden New York shahridagi bir qatimliq faoliyat jarayon, ya'ni muxbirlarga berayotgan jarayon. Biroq hozir dedik, boshda yuqorida Ironning go'mashtasi, ya'ni Livandagi go'mashtasi Hezbollah partiyasi hozir boshda aytgandek Isroiliyaning shimol va janub shaharlari qarta 50 dona raketa qo'yibdi. Bu aziz emas, vatandosh, bir davlatga 50 dona raketa qo'yib berdi degan bu oddiy ish emas, vatandosh. Bundan keyingi vaziyatning taraqqiyoti bu qanday bo'ladi? Bu ish Ironga qanday ta'sir ko'rsatadi va Irondan Isroiliyaga qanday ta'sir ko'rsatadi O'rta Sharqda. Hozir men Prezident Joe Biden dediki, biz qo'llaymiz Isroiliyani, qo'g'daymiz Isroiliyani, biz Isroiliyaga yordam qilamiz dedi vatandosh. Bunun uchun Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bayonotchisi Steve Dujarric biz voqeaning o'rlab ketishidan qattiq ajrayapmiz. Lekin vaziyat kun sari jiddiylashmoqda deb ifoda bildirdi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti. Endi bugungi so'ziga leksiyamizga muvofiq bir vaziyat haqida vatandosh diqqatda. Amerika qiziq liniyalari. Xi Jinping o'ziga balo topdi dedi. NATO o'zini oshkorladi, yoki NATO, Yevropadagi NATO bu qatim endi Tinch okean rayonida o'zini oshkorladi. O'tganda nima dedik? Tokioda ishxona qurdigan bo'ldi dedik. Balki mushu va keyingi ifodalarga qarta shunday degan bo'lsa kerak. NATO o'zini oshkorladi. Amerikada berilgan ziyofat Iroqdagi jungu uchun ochiq ziyofat bo'ldi. Masalan, Yaponiyaning vaziri Fumio Kishida uchun Amerikada berilgan ziyofat va Marcos uchun Amerikada, Filippinning prezidenti Marcos uchun Amerikada berilgan ziyofat jungu uchun aytganda intayin ochiq
açıq ziyafət bo'lib tuyuldi deydi. Yaponiya deydi bu xəbərdə müşü abzas vəziyyətdə. Yaponiya tinchlik asosi qonunini yemirib tashlab hujum qilish xarakterlik askeriy qism tashkillaydigan vaqt yetib keldi. Amerika ovozi, Xitoy til radiosi to'rbiti 4-ayning 12-kuni yotib. Bütün nimdidoq asosiy qonun Yaponiya bunida mushqatim qadamda har bir tashlagan qadamni mushuna kelyotidi. Asosiy qonun 9-moddasi askar tashkillash davlat mudofaasi normal davlatga aylanish huquqi Yaponiyaning mana hamma ish bugun radio Xitoy tillik radio Amerika ovozining to'rbitida nim dedi? Yaponiya hozir barliq tinchlik asosiy qonunni yirtib tashlab yoki amaldan qoldirib, endi askariy qism muntazam armiya xos davlat mudofaa ministerligi qo'g'dinish qismlari emas, davlat mudofaa ministerligi quradigan qadam va quradigan davriga kirdi va yaqinlab keldi.